kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 48 test metan va vodoroddan iborat gazlar aralashmasi ozondan 10 marta yengil aralashmadagi metanning massa ulushini hisoblang metan va vodoroddan iborat bo'lgan gazlar aralashmasi berilgan ushbu gazlar aralashmasini molar massasi ozondan 10 marta yengil deb aytyapti demak bu nisbiy izichlik deb qabul qilib ham bo'ladi va ozonni massasi 48 ligini bilamiz ozon bu o 3 A buni 10 ga bo'lsam aralashmaning massasi 4.8 kelib chiqishi kerak Gram taqsim yani mol, mol bulaman, ki, masa, a, ya'ni 1 mol aralashmaning massasini 1 mol aralashmaning massasini bilaman va aralashmani o'zimdan 1 mol deb olsam bo'ladi chunki massa ulush so'rayapti aniq massa so'ramayapti yoki aniq massa topman bo'lmaydi bu yerda o'zi chunki aniq hajm berilmagan topish uchun buni o'sha uchun o'zimizdan xohlagan hajm yoki xohlagan mol olishimiz mumkin bir molni massasini bilganim uchun ikkalasini yig'indisini bir mol deb olaman mollari yig'indisini demak mollari yig'indisi bir mol bo'lishi kerak bir mol bo'lishi uchun x mol qanchadir noma'lum mol metan bo'lsa agar vodorod bir minus x bo'lishi kerak shunda ikkalasini qo'shganimda bir chiqadi demak bir minus k mol vodorod bor A, x mol metan bor massasini bilaman 4.8 ekanligini agar massa 4.8 bo'ladigan bo'lsa ikkalasining yig'indisi metan 1 moli 16 g, x moli esa o'n olti k bo'ladi vodorodni 1 moli 2 g, 1 minus x o esa ikki ko'paytirilgan bir minus x g bo'ladi Ikkalasining yig'indisi 4.8. mana bu tenglama endi tenglamalar sistemasi bo'ldi va bu tenglamalar sistemasini ishlaymiz yo'q bir noma'lumli tenglama bu tenglamalar sistemasi emas chunki x bittaku ho'p to'rt butun sakkiz barobar bu yerdan o'n olti ik plyus qavs ochaman ikki minus ikki k chiqadi va ayraman ikki kni o'n olti kdan o'shanda o'n to'rt ix qoladi ikkini esa bu yoqqa ayrish qilib o'tkazaman to'rt butun sakkizdan bu yerda plyus turibdi o'sha uchun demak ikki butun sakkiz barobar -bar, 14x bo'lib qoladi x ni topish uchun 2.8 ni 14 ga bo'laman shunda 02 chiqadi demak 02 mol bu metanni moli 0.8 mol esa vodorod chiqadi 1 minus ni hisoblaydigan bo'lsak endi metanni massa boishi so'rayapti 02 ikki mol metanni massasini hisoblayman 16 olti bir molni massasi 02 ga ko'paytirsam 3.2 butun ikki gramm bo'ladi metanni massasi bu 3.2 butun bo'ldi aralashmani umumiy massasi esa to'rt butun sakkiz gramm edi demak uch butun ikkini to'rt butun sakkizga bo'lsam manga massa ulush chiqadi demak ikkalasini ham mana bunaqa kasr ko'rinishi keltirishim kerak chunki javobda kasrli sonlar kasrni surati va mahrajini bir xil songa ko'paytirib olsa bo'ladi ikkalasini ham o'nga ko'paytirib olsam agar o'ttiz ikki taqsim qirq sakkiz bo'ladi va bularni o'ttiz ikki va qirq sakkizni demak sakkizga karrali ekanligini bilamiz agar sakkizga bo'ladigan bo'lsak o'ttiz ikkini demak to'rt qoladi qirq sakkizdan esa demak olti qoladi demak bularni ham ikkalasi demak ikkiga karrali va ikkiga uch chiqadi birdaniga nimaga qisqartirsa ham bo'larekan o'zi o'n oltiga ikkalasi ham o'n oltiga karrali o'ttiz ikkini o'n oltiga bo'lsam ikki chiqadi qirq sakkizdan esa uch demak nisbat ikkiga uch bo'ldi ya'ni bu oltmish oltiyu oltmish olti foiz degani agar foizga olib qaraydigan bo'lsak yoki nol oltmish olti oltmish olti nima qiymati davrda olti kasr o'nlik kasr qiymati ho'p javobimiz demak ikki taqsim uch bo'ldi b javob